Begim, men safardan keldim. Gulim, qaytdingizmi? Siz qochqoqsiz. Siz esa quvloqsiz. Andek vohli qaytibsiz. Kabutarlarim orqali jo'natgan xatimni o'qimabsiz ham. Min bor uzr. Xizmat doirasidan tashqarida erdim. Siz qaytguningizgacha kichkinagina sovg'a tayyorlab qo'ygan erdim. Qanday sovg'a? Ko'zingizni yuming. Bo'ldi desam, ochasiz. Bo'ldingizmi? Bo'lg'onim yo'q. Bo'lg'onim yo'q. Bo'ldingizmi? Bo'lg'onim yo'q. Bo'lg'onim yo'q. Bo'lg'onim yo'q. Bo'lg'onim yo'q. Bo'ldingizmi? Bo'lg'onim. Bo'ldim. Yo'lda ushlatgan.